Yangisidan bormi deganlar uchun bor. Andijon Gold Euro fasad. Qarab turinglar. Oldin so'kildi, sindirardiku, endi shart emas. Alohida alohida кусок i bilan chiqarib berishyapti ekan. Mana bu akalarimiz har doim yangilikni birinchilardan bo'lib tayyorlashgan, keyin boshqalarda bo'lgan. Mana bu yerda klassika degani ham bor. Bu ham mutlaqo yangisi. Ya'ni baland etajlarga tonna 20-30 tonna bo'lib ketardi. Teng barobarga qisqardi. Yengil materialdan tayyorlangan, 10 tonna emas, 5 tonna mahsulot ketaveradi, lekin объем o'sha o'sha bo'ladi. Gold Euro fasad 16 yillik tajriba, sifat va kafolat. O'z ustida har doim ishlab, trenddagi fasonlarni chiqaruvchi Qobiljon akamiz bo'ladilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Eldarbek. Tuzukmisiz? Sizni pastki raqamingizni qoldiryapmiz. Ushbu biznesni boshlamoqchi bo'lganlarga обучения si qolipi bilan, tashqi fasadga tosh kerak deganlarga meni nomimni esa chiroyli qilib berasiz, aka. Bo'ldi, kelishdik. Sog' bo'lasiz.